adubillahi minash shaytonir rojim bismillahir rahmanir rahim. foydalar mavzusidan 201 foyda sharhi bilan tanishamiz bu foydaning sarlavhasi foydali ish koeffitsienti mavzusi ostida bu nom ko'pchilikka menimcha tanish maktabda ko'p bu sarlavhani eshitganmiz shunday bo'lsa-da, lekin baribir istiloh bir ilmiy istiloh bo'lganligi uchun ozroq bu ma'noni sharhlab o'tishligimiz kerak mavzu shunda yanada yaxshiroq tushunarli bo'ladi fizika fanida ko'pincha mana shu istilohni uchratganmiz foydali ish koeffitsienti deyiladi bu nima degani sodda qilib aytganda bir narsaga sarflanayotgan xarajat va undan kelib chiqayotgan samarani taqqoslash ya'ni unga sarflanayotgan energiya qancha va shu energiyani evaziga u qancha manfaat beryapti shu narsani taqqoslashli mana shu isloh bilan nomlanadi biz bu yerda maqsadimiz fizika o'rganish emas albatta biz odamlarga dinni o'rgatishlik lekin shu dinda ko'pincha mana shunaqa narsalarga baribir muhtoj bo'lamiz fizika fanida aytiladiki eski uslubdagi cho'g' lampalar bo'lgan qarasangiz cho'g' lampalar degani ya'ni sariq lampalar ushlasangiz qo'lni kuydiradigan issiq bo'lib yonadigan lampalar eski lampalar ichida ya'ni spiral bilan yonaydigan lampalar bu lampalar uzoq yillar mobaynida odamlarga xizmat qilib keldi ko'chalarni yoritdi qancha shundan foydalandik lekin yigirma birinchi asrga kelib ularni davri o'tdi chunki hozir shunday lampalar ishlab chiqarildiki diod lampalar neon lampalar masalan mana oq ok lampalar qarasak ichida hech qanaqangi spirali yo'q uni ichida hech qanaqangi bir cho'g' hosil bo'lmaydi lekin buni o'sha olimlar o'zlari ishlab chiqarishdi allohni izni bilan u hech qanaqa qizimaydi ham qarasangiz va eski lampalardan energiyani ishlatishlik miqdori kam juda yam lekin yorug'lik o'rni kelganda undan kuchli yoritadi mana uyimizda qarasak oq ok lampalar o'rnatilganda uzunchaloq lampalar masalan yoki yumaloq oq lampalar neon lampalar yoki diod lampalar mana oddiy telefonlarda yoritadigan lampalarni qarang mana ya'ni ularni yoritadigan shu moslamalarni bular hech qaysisi spiralsimon bo'lib bir cho'g' bo'lib qizib yoritmaydi bu juda judayam foydali bo'ldi ilmiy fanga juda katta yangilik kirgizdi bu narsa chunki eski o'shanaqangi cho'g' lampalar juda ko'p energiyani isrof qilar edi u o'zi olayotgan energiyani bor yo'g'i o'n foizini yorug'likka aylantirib beradi cho'g' lampalar qolgan to'qson foizini esa issiqlikka aylantirib yuboradi shuning uchun ham o'sha lampani bunday oldiga yaqinlashsangiz hil chiqib yotadi undan eski o'sha sariq lampalardan ko'ryapsizmi bizga kerakli miqdorni u bermayapti bersa ham u juda katta energiya evaziga beryapti olayotgan energiyasini tokini ya'ni to'qson foizini E, ajratib ajratiboyapti bizga issiqlik kerak emas u lampadan yorug'lik kerak bizga e, keraksiz narsaga ishlatyapti to'qson foiz energiyani bor yo'q o'n foiz energiyani esa bizga kerakli yorug'likka ishlatardi u lampalar shun uchun bozordan chiqdi u juda ko'p energiya ishlatib boryapti mana bugun o'zimiz hayotda ham shuning uchun bilamiz agar uyimizga shunaqangi lampadan bir o'nta qo'ysak tokni ki keyin kelayotgan puliga odam chidamaydi birdaniga keyin o'shanaqangi oq ok lampalarni almashtirishlikka o'tadi odam endi mana shu oq ok lampalar esa neon lampalar diyotlar, bular iki, bular bular tokeni, fayiz, o bular shunaqangi darajada qulayki ularni foydali ish koeffisiyenti ular o'zi olayotgan elektr tokini sakson foiz gohida to'qson foizini yorug'likka ajratadi issiqlikka emas bizga chunki lampadan murod yorug'lik ko'ryapsizmi farqni u sariq lampalar to'qson foizni bizga keraksiz issiqlikka ishlatgan bo'lsa bu oq ok lampalar to'qson foizni bizga keraklik yorug'likka ishlatadi sodda qilib aytsak yanada tushunarli bo'lishligi bura, uchun yeganini oqlaydi mana shunaqangi oq lampalar aslida mo'min mana shunaqa bo'lishi kerak demoqchimiz gapni uzoqdan olib kelyapmiz tushunarli bo'lishligi uchun mo'minda foydali ish koyffitsiyenti juda yuqori bo'lishligi kerak ya'ni olayotgan ozuqasidan ko'p xizmat qilishligi kerak u xizmati uni ibodati bo'lsa ibodati ilmi bo'lsa ilmi olishligi yoki berishligi jihoti bo'lsa jihoti va hokazo bu fizikani qonuniga asli rasululloh salllohu alayhi vasallam ishora qilganlar ya'ni foydali ish koeffitsiyenti degan narsaga har qanday narsa olayotgan energiyasi va undan keyin hosil bo'layotgan samarasi miqdorini o'lchanish kerakligiga rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda bir ishora qilganlar bu hadis imom muslimda kelgan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam aytadilarki bir kishining taomi ikki kishiga yetadi deydilar ikki kishining esa taomi to'rt kishiga yetadi to'rt kishining taomi sakkiz kishiga yetadi deyaptilar tasavvur qilyapsizmi ya'ni qancha narsani yeyapsanu nimani to'ndiryapsan shunga qara degani bitta o'zing qorningni buktirib yeb keyin qilgan xizmatingga qarasang o'zi nimani qoyillatib qo'yding hech narsa yo'q bo'lsa undan ko'ra hech bo'lmasam olayotgan <laughs> energiya miqdoringni kamaytir <laughs> chiqayotgan natijang bir <laughs> bi tuzukquruq bo'lmasan bittaniki ikkitaga ikkitaniki to'rtaga <laughs> to'rtaniki sakkiztaga yetaversin deyaptilar yana boshqa bir rivoyatda mo'min bir oshqozoniga ovqat yeydi kofir esa yetti oshqozoniga yeydi deganlar bu ham imom muslim rivoyatida keladi ya'ni qarang mo'min endi bitta oshqozoniga ovqat yeydi lekin shunga qaramasdan dunyoga ham oxiratga ham manfaat beradi mo'min foydali ish koeffitsiyenti yuqori mo'minda ozgina yeydi bitta oshqozonga lekin ko'p xizmat qiladi dunyo oxiratda saodatiga tegishli bo'lgan narsalarni qiladi endi uni ziddi kofir bo'lsa qarang yettita oshqozonga yeydi lekin na dunyoni na oxiratni bir do'ndirib qo'ymaydi aksincha dunyoda ham hamma narsaga zararkoandalik qilib zarar, zarar beradi oxiratni ham kuydiradi o'zini ham boshqalarni ham qancha qiynab odamlarga fitna bo'lib kirim ko'p chiqimdan darak yo'q kofirda mo'min ana shunaqa bo'lmaydi demoqchimiz agar mo'min shunaqa bo'lsa u bozordan chiqadi unaqa mo'min ya'ni mana o'sha sariq lampalar bozori kasod bo'lganidek chunki u olayotgan energiyasi miqdoricha yorug'lik bermaydi isrof qiladi energiyani shuning uchun bozordan chiqdi qarasangiz ya'ni odamlar olmay qo'ygan unaqangi lampalarni odamlar zamonaviy bunaqangi lampalarni lampalar olishlikka harakat qilyapti chunki ular olayotgan energiyasi juda yam kam lekin berayotgan energiyasi juda yam ko'p agar mo'min shunaqa bo'lmasa deyapmiz mo'min ham ishdan chiqadi ya'ni olloh bunaqangi mo'minga xizmat qilishlik fursatini bermaydi olloh xizmat qilishlik fursatini ana yani shunaqangi foydali ish koeffitsiyenti yuqori bo'lgan mo'minlarga beradi mana sahobalar bunga misol sahobalarda bu foydali ish koeffitsiyenti ya'ni olayotgan energiyasidan ko'p xizmat qilish darajasi juda yam yuqori cho'qqiga chiqqan yuz foiz desak ham mubolag'a bo'lmaydi sahobalar xurma danagini shimardi badr jangida mana qarang ikkita otliq bor bor yo'g'i va endi ularni oziq ovqati qo'yaverasiz xurmadan boshqa oziq ovqatlar yo'q xurma danagini shimib jihod qildi qarang kirayotgan energiya nima bu yerda qarang energiya deyilmaydi u xurmani danagi u odamni ovqati emas o'zi tuyani ovqati u tuyani ovqatini yeb endi berayotgan samarasini qarang sahobalarni aolloh yo'lida shunday xizmat qilib hattoki jon berishyapti şey xurma danagini yeb ahzob jangida qarang madinani atrofida uch kilometrlik chuqurni olti kunda kavlab tashladi sahobalar uch kilometr uzunlikdagi chuqur eni ba'zi joylari o'n metrgacha bo'lardi chuqurligi ham ba'zi joylari to'rt metr besh metrgacha boraredi yani ana shunday katta xandaqni madinani atrofidan kofirlar madinaga ke kirib ketmasligi uchun olti kunda kavlab tashlashdi har bir kishi o'rtacha ikki metrdan joy kavlar edi sahobalarni yegan ovqati yo'q deyarlik rasululloh sollallohu alayhi vasallam ochlikdan qornlariga tosh bo'ylab yurardilar jobir roziyallohu anhu buni sezib qolib rasululloh lahi v oldilariga kelib yoy rasululloh ozgina taomcham bor edi o'ziz bilan bir nechta işte, ashoblaringizni olib biznikiga boring shu ozroq mehmon qilaysiz deganlar xotinlari bir so deyilgan ya'ni ikki kilo taxminan ikki kilo arpadan non qilayotgan bo'lganlar ikki kilo arpadan qarang va jobir roziyalloh anhuni bir ichkichasi bo'lgan kichkinagina shu ichkichasini so'yganlar ikki kilo arpadan qilingan ya'ni ikkita non bo'ladi bo'lsa bu sabı. arpadan qilingan non bilan shu bitta echkini bolachasi echkini bolachasi chiqsa ana boring ana o'n kilo chiqar rasululloh sallallohu alayhi vasallam ana shunga butun handaqni jamlab kelganlar hammalaring yuringlar deganlar hama <hâme> sahobalarni keyin sallallohu alayhi vasallam bo'lib bo'lib kirgizib yidirb yidirib boraverganlar oxiri ana shu ortib ham qolgan to'g'ri bu end rasululloh mo'jizalari bilan bo'ldi lekin al muhim nima bo'lganda ham mo'minlarni kirimini qarang deyapman va chiqimini qarang ular shunchaki shunchalik darajada kam yegan endi qilayotgan xizmatini qarang mana shu mo'minlardagi sahobalardagi foydali ish kayffitsiyentni yuz foizi desak ham mubolag'a bo'lmaydi ya'ni olayotgan ozuqasidan samarasi ko'p endi bugun siz o'zingizni tahlil qilib ko'ring hammamiz o'zimizni tahlil qilib ko'raylik biz yuqorida aytilingan lampalarni qaysiga tushamiz sariq lampamisiz oq ok lampamisiz ya'ni olayotgan energiyangiz ko'pmi chiqarayotgan samarangiz ko'pmi qancha yeyapsizu qancha xizmat qilyapsiz mana shuni qarang nechi kilovat energiya sarflayapsiz va nechi foiz nur taratyapsiz dabdabagiz qarasak olamni buzsa evaziga qancha joyda yoritasiz shuni ayting har <laughs> bir <laughs> mo'min o'zini hayotidi mana shuni tahlil qilishligi kerak olimlarmi ular <laughs> jangchilarmi oddiy bir musulmonlarmi sarflayotgan energiyangiz qancha vaqtingiz qancha narsaga ketyapti va shuni ortidan kelib chiqayotgan natijangiz qancha bir kunda nima ish qilyapsiz bir yilda nima ish qilyapsiz islomni foydasiga masalan va bunday tarixingizga qarasangiz olgan energiyangiz bo'lsa chiqargan foydangiz yo'q bo'lsa bu narsa mo'minni hayoti emas aks holda xohlang hoklen, xohlamang bozordan chiqasiz siz bugun aytdik chunki sariq lampalarga bozorda xaridor yo'q xalq iqtisodi unaqangi lampalarni ko'tarmayapti unaqangi lampalar chunki turgan turmushi chiqim berayotgan foydasidan uni qilayotgan zarari ko'p chiqimi ko'p agar o'shanaqangi lampaga aylanib o'tiraversangiz bozorda xaridoringiz qolmaydi ya'ni sizga bu dinga xizmat qilishlikka imkon qolmaydi demoqchimiz hozir biz yigirma birinchi asrda yashayapmiz hamma narsalarni qarasangiz iloji boricha chiqimi kami foydasi ko'pini ishlab chiqarishga harakat qilinyapti va shu narsani odamlar xaridori bo'lyapti masalan moshinalar ishlab chiqarilyapti qarang eski moshinalar yoqayotgan benzini qanaqa ko'p bo'lardi bilamiz bu a endi shuncha benzin yoqqaniga <laughs> qaramay bu tuzu quruq yurmaydi ham o'zi bozorda shuncha hech kim olmaydi buni hozir <laughs> moshina sotib olayotgan odamlar birinchi so'rayotgan <laughs> savoli qancha benzin yeydi deydi moshinalarni bozorda eng ommabop bo'lgani shu kam benzin yeydida lekin ko'p uzoqqa yuradi masalan bizda mana tekochalar nima uchun eng ommabop moshina bo'lgandi bir vaqtlar chunki u jonivar bechora benzin yemaydi deyarli chumolidek yuraveradi bizillab ko'ryapsizmi xaridor <laughs> ana shunaqangi narsalarga bo'ladi bugun aytyapmizki ummat ichida ham mana ummatga xizmat qilaman deyayotgan odamlar mo'minlar toiilar olimlar da'vatchilar mujohidlar kim bo'lishligidan qat'iy nazar chiqimizni kamaytiring xizmatingizni ko'paytiring aks holda ummat sizni tupurib tashlaydi kerak emas siz bozordan chiqasiz yoki quruqqa dabdaba uchun osiladigan lampaga aylanasiz misol tarzida aytsak qarasak hozir ham bozorda masalan sariq lampalar sotilinadi o'shanaqangi cho'g' lampalar spiral bilan yonaydigan uni lekin kim oladi puli ko'plar oladi qarasangiz hamma xalq olmaydi uni iyoki masalan saroylarni bunday ziynatlashlik uchun shamchiroqdek qilib uni qo'yilishlik uchun sotib olinadi hammani xizmati uchun sotib olinmaydi ularni ziynat uchungina sotib olinadi endi aytyapmizki agar siz ham ana shunaqangi chiqimiz ko'p ya'ni xarajatiz foydangiz tuzuk quruq yo'q bo'lsa qurq shunaqangi dabdabalik odamlar boyvachchalar saroylar ana o'shanaqangilarni xonadonini xizmat qilishlik uchungina yaraydigan odamga aylanib qolasiz da'vatchi bo'lsangiz shunaqangi davatchiga tolibon bo'lsangiz shunaqangi tolibimga olim bo'lsangiz shunaqangi olimga ommabop olim olimgiz da'vatchi bo'lishligingiz uchun kirimizdan chiqimiz ko'p bo'lsin hozir zamon mana shuni talab qiladi boshqa narsani odamlar cho'ntagiga ko'tarmaydi mana qarang tarixni bir vaqtlar bug'dan yuradigan parvozlar edi qanday yurardi bug'dan mana tarixni ko'rgan bo'lsanglar bilasizlar parvoz ketaveradi bir odam uni ichiga ko'mir qalab turadi tinimsiz bechora odam ko'mir qalab turadi haligi ko'mir o't bo'lib qozoni bo'ladi u poyizni parvozda qozondagi suvni yoqadi qaynatadi keyin bug' borib turib sherstinalarni aylantiradi bug' ana shundan poyezd harakatga kelardi endi u poyiz bechora o'zi tuzuquruq yurmaydi ham lekin endi uni dabdabasini ko'rsangiz olamni buzadi hamma yog'ini tutatib ketaveradi parillab chiqayotgan tutuniga qarasangiz butun hamma yoqni rasvo qilyapti uni yoqayotgan energiyasini qarang endi va o'zi chopqillab ham ketmaydi u tuzquru zo'rg'a chumoldek o'rmalab yuradi bugun mana shunaqa poyizni kim sotib oladi tasavvur qiling teginga bersa ham birov oladimi shuni nima uchun odamlar olmay qo'ydi shu narsani chunki qilayotgan uni ya'ni chiqarayotgan samarasidan qilayotgan xarajatiku buni zarari ko'p buni kimga kerak unaqangi poyezd bugun bugungi kunda elektr bilan yuradigan poyezdlar chiqyapti soatiga besh yuz kilometr tezlikda soatiga olti yuz yetti yuz kilometr tezlikda yuradigan atom bilan yuradigan poyezdlar chiqdi bugun magnit bilan yuradigan elektr magnit maydoni hosil qilib mana shu narsa bilan yuradigan poyezdlar chiqdi bu poyezdlarni oldida bunaqangi foiz si kimga kerak uni sarflayotgan xarajatini kim dosh beradi yoki bugungi kunda mana qarang bir kilogram u'ran moddasi undan olinadigan energiya energiye, ya'ni yядerniy bombalardan bu ham yaderniy energiyalardan mana shu u'ran moddasidan olinadigan energiya energiye, bir kilogramidan bir million kilogram ko'mir yoki neftdan olinadigan energiyani energiye, miqdoriga teng keladi masalan tasavvur qiling bir elektr stansiya bor elektr stansiya tok ishlab chiqarishligi kerak shuni tok ishlab chiqarishlik uchun generatorlarni aylantirishlik uchun nimadir uni aylantirish kerak yoki masalan o'sha eski zamondagidek bug' bilan uni aylantirishga to'g'ri keladi yoki geslar mana suv bilan aylantirishga to'g'ri keladi yoki shamol bilan aylantirish kerak yoki uni mana shu yoqib energiyani gaz yoki ko'mirlarni yoqib aylantirishlik kerak yangi uslublar o'ylab chiqilyaptiki gaz ko'mirni mana shu bir million kilogrammini yoqmasdan uran moddasini bir kilogramini yoqsangiz o'shancha xizmatni qilib beradi endi buni mana qarang olayotgan energiyasini qarangda chiqarib berayotgan energiyasini qarang qanchalik foydali shuning uchun ham hamma davlatlar bugungi kunda o'shanaqangi ko'mir yoki neftdan foydalaniladigan elektr stansiyalarni o'rniga atomli elektr stansiyalar qurishlikka harakat qilishyapti chunki bu judayam tejamkor uslub energiya kam sarflanadi va natija ko'p bo'ladi eski uslublar hammasi ular bozordan chiqyapti bugun bozorga borib bir xolodilnik sotib olasiz qarang yoki kir moshina sotib olasiz shularni ustiga qarasangiz sarflayotgan energiyasini miqdorini har xil ranglar bilan yozib qo'ygan bo'ladi yashil qizil sariq va hokazo keyin shu sotib olayotgan jihodingiz qanaqangi energiya sarflashligini o'sha to'g'risiga belgilab qo'ygan bo'ladi a b s de, ki, işleydi, b kuru, müzuitmeydi. Müzuitmeydi. Hamme, yodus, va hokazo eski xolodilniklarga qarasangiz taranglab ishlaydi o'zi tuzuk quduq muzlatmaydi muzlatsa ham hamma yoqni muz qilib yuboradi ichida va sarflayotgan energiyasi juda yam katta yoki konditsionerlar endi hozirgi zamonda shunaqangi narsalar chiqyaptiki buni ozgina energiyani sarflaydi lekin o'sha avvalgidek undan yaxshi xizmat qiladi endi zamon rivojlanyapti bizga ko'p xarajat keltiradigan va bir tuzuk quruq ish qilmaydigan mexanizm kerak emas bizga kam xarajat qiladigan va ko'p samara beradigan mexanizm kerak mana shu foydali ish koeffisiyenti deyiladi va bu narsani biz aytyapmizki mo'minlarni ham topishligimiz kerak odamlar chiqadi hozir palon million dollar pulim bo'lsa zo'r bir ishlar qilardim deydi u zamon o'tgan sahobalar ham unaqa bo'lmagan palon million so'm topib keyin ish qilinmaydi bor qo'lda bor imkoniyat bilan ana shundan ko'p samaralar natijalar chiqarib ish qilinadi mana shu xullas qilib aytganda xulosa qilib aytganda foydali ish koeffisiyenti deyiladi mo'minda agar bunaqangi bo'lmas ekansiz bozordan chiqasiz odamlar uchun cho'ntagi chunki bugungi kunda unaqangi sarf xarajatlik mexanizmlarni ko'tarmaydi allohu alam